bismillahi rohmanir rohiym muannas va muzakkar bugungi mavzuimiz shundan iborat muannas bu женский rod deyiladi muzakkar bu мужской rod ya'ni muannas ayollarga nisbatan ishlatiladigan so'zlar muzakkar esa erkaklarga nisbatan ishlatiladigan so'zlar ho'p muannas ismli qiz ya'ni mana bu qiz va muzakkar ismli bola ya'ni mana bunday mana bu bola arab tilidagi barcha so'zlarni ikkiga bo'lib olishibdi ho'p mana bu qiz bilan mana bu bola arab so'zlarini ikkiga bo'lib olishibdi ho'p ko'ramiz qani mana bu toy marbuta deyiladi bu shaklidagi toy marbuta ya'ni bog'langan ta bilan tugagan so'zlarning aksariyati muannas deyiladi mana nahlatun asalari jaddatun buvi tushunarli ho'p mana shunday toy marbuta bilan tugagan so'zlarning ko'p qismi deyaptilar muannas deyiladi muannas nima edi женский rod. tushunarli arab tilida jins ikki qismga bo'linadi biri muannas ya'ni женский rod ikkinchisi muzakkar мужскoy rod shuni nazarda tutyaptilar ho'p boshqa tovush harf bilan tugagan so'zlar esa muzakkar deyiladi mana kitabun mana kitabunning oxirida mana bunday toy marbuta yo'q demak buni muzakkar deyaveramiz ikkilanmasdan tushunarli agar oxiri kitabatun qilib mana bunday toy marbuta bilan tugaganda esa uni muannas der edik bunday tugamadi shuning uchun biz buni muzakkar dedik tushunarli arab tilida jins ikkita ekan birinchisi muannas женский rod ikkinchisi muzakkar bu мужскoй rod oxirida mana bunday toy marbuta bilan tugasa buni muannas der ekanmiz agar tugamasa uni muzakkar der ekanmiz uning ayrim qoidalari bor ya'ni toy marbuta bilan tugamasa ham muannas deyiladi uni katta kitoblarda inshaalloh o'rganamiz hozircha shuni bilsak kifoya qiladi vazifa ho'p bizga vazifa beribdilar ya'ni birinchidan qoidani o'tdilar ana yani endi bizga vazifa bermasa bermasalar qoidani qanday tushunamiz vazifa bilan qoida yanayam mustahkam bo'ladi yanayam pishiq bo'ladi ho'p uychi ichidagi so'zlar aralash holatda berilgan ho'p siz ulardan muzakkarlarini ya'ni erkaklarga nisbatan ishlatiladiganini ya'ni murskoy rotlarini mashinani ichiga muannaslarni gul ichiga ajrating muannas jinski, tushunarli женский род ho'p demak biz bu yerda muzakkarni mana bu moshinani ichiga solar ekanmiz ana yani, endi muannasni esa gulning ichiga solar ekanmiz biz faqat ko'rsatib ketaveramiz lekin sololmaymiz bunday holatda kitob bo'lgan edi yozar edik ho'p mahdun beshik demak oxirida mana bunday yo'q toma buni muzakkar buni moshinaga shundoq solib qo'yamiz yonimizda kitob bo'lsa qalam bilan yozib qo'ysak nur ustiga a'lo nur bo'ladi keyingisi jaddatun buvi mana oxirida toy marbuta turibdi buni gulning ichiga chiroyli qilib yozib qo'yamiz najmun yulduz mana bu muzakkar buni moshinani ichiga yozib qo'yamiz nahlatun asalari oxirida toy marbutasi bor demak bu gulga yozib qo'yamiz saljun qor buni biz nima qilamiz buni biz moshinani ichiga solamiz Xo'p, saljun qor buni moshinani ichiga yozib qo'yamiz dalun esa chelak buni ham moshinani ichiga solib qo'yamiz tushunarli Oxirda mana bunday toim marbuta toyim marbuta bilan tugagan so'zlarni muannas der ekanmiz unday bo'lmasa muzakkar der ekanmiz hozircha shuni bilaylik shu kifoya qiladi inshaallohu taola bugungi darsimiz shundan iborat ekan